Hayit bayrami zo'r bayramda. Oldin yoshlikda rosa qiziqardim, magazinchilar zo'r hayitlik yig'ishadi deb. Mana shu klip bizga nasib qildi. Do'konni ko'rasizlarmi? Bolalarni hammasi o'sha hayitlik yig'adigan yoshda. Hayitlaring bilan? Manmi? O. Ukam, hayitlar yaxshimisan? Hayitlik yig'dingmi? Ha, yig'dim. Qancha yig'ding? 230 ming yig'dim. Kimlardan olding? Anaqa. Kimlar? Aytur, aytur. Hammadan oldim. Hammadan oldingmi? Nimalar olding do'konga? Hayitlik ishlatasanmi? Ha. Nimalar olding? Butsa oldim. Butsa oldim, futbolka olmoqchi edim. Futbolkaga hali yetmadi, o'shaning uchun katta olgan. Ke, man senga hayitligi mana forma подарка qilaman. O, rahmat. Yoqdimi? Ha. Aka, nechi pul bo'ldi bizada? 1 090 000 so'm bo'ldi. Qani paytli? Mana. Yetadimi? Qo'shamiz shekilli endi. Ha, ancha qo'shiladi shekilli. Hayitlik добрый bo'lib ketdi-yu bu gal. Rahmat deb qo'yasan endi adanglarga. Mana okamgilar hadyadan tashqari yana 1 million nechi pullik? 1 090 000. 1 090 000 narsa olishdi. Aka, rahmat kattakon, kelib turinglar. Alloh savdolarga baraka bersin. Qaytarib berdingizmi deyman? Bu yog'iga endi anaqa olasan. Pul chaqirib turadi. Ha, shirinliklar olasan. Kelib turgin. Yana yig'dim, yana. Yana yig'asanmi? Hali 3 kun hayit. Hali bormagan joylaring bor. Yig'im, mana shu Ha, bormagan joylaring ham bor hali. Boshqa buvilardan ham Ha, oladi endi. bulardan olib. Keyin. Anaqa so'rab chiqaydi. Kelaverasizlar hayitinglarni ko'tarib.